milliy bog' ko'chasi bu yangi o'zbekiston bog'iniga ketadigan katta haligi основной ko'cha bu yerda gaz quvuri haqida ketyaptida temamiz gazoviklar chap tomonga ketib qolganmi yo yo'lovchilarimiz yo'l qurilish o'ng tomonga ketib qolganmi yo shahar qurilish shunaqa qiyshiq chizib berganmi nimaga bu, bu, bu atta ko'chamizni ahvoli bunaqa umuman sifat degan narsa yoki bir nima yo'q shuni bir ko'rib bersanglar degan edik